Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Harriers kanali do'stlar. Do'stlar, kattakon rahmat. 130 ta bo'ldik. 32 ta bo'lganrog'i 130 ta desak chiroyliroq eshitiladi do'stlar. Do'stlar, 100, endi keyingi maqsad 200 ta bo'lish. Hammaga kattakon rahmat. To'g'risini aytsam, 100 ta bo'lganimizdan keyin hammaga rahmat aytmoqchi edim. Ozgina sog'lig'im bo'yicha muammolar bo'ldi. Shuning uchun faqat videoni yasab YouTube'ga joylab qo'ya qoldim. Do'stlar, hammaga rahmat. Like bilan поддержка qilyapsizlar do'stlar. Do'stlar, meni 47% o'zbeklar ko'rar ekan do'stlar. Do'stlar, ertaga xudo xohlasa o'yin Kratos bo'yicha video chiqaraman. Kratos o'yini telefonda o'ynab ko'rish chiqarib beraman. Streamda qilaman bu ishni. Stream yoqishdan o'rganib oldim. Bir ikki marta stream qildim, ko'rganlar ko'rdi, ko'rmaganlar o'chirib tashlaverdim. Chunki stream yaxshi chiqmayapti. Odamlar ancha aktiv ko'tarilganmiz, 64 ta obunachi, ancha 28 kun oldindan ortiq juda ham yaxshi aktiv ko'tarilmoqda. Hammaga rahmat. Va shu ertaga stream, obuna bo'lib qo'yinglar. Ertaga xudo xohlasa stream qilaman Kratos bo'yicha. Sizlarga yoqadi albatta, kirib ko'ringlar.